Assalomu alaykum aziz sakratlar muxlislari. Barcha-barchaga assalomu alaykum aziz sakratlar ko'rsatuvini qadri baland tomoshabinlari. Endi bugun hozir o'zgacha chiqish bo'ladi do'stlar, chunki bizni do'stimiz, ukamiz Sarvar Mirzalimovning tug'ilgan kuni. Ya'ni hozir u bilmaydi, biz mana shunday tayinlanganimiz uchun kirib kelishi bilan sizlar ham bilmagandek qarsanglar chalib Habibi o'zday qilamiz. Shundaylar. Jahongir, Jahongir, hozir Sarvarni o'zi kelguncha nima sovg'a olishimizni aniqlab olaylik mana tomoshabinlarimiz bilan birgalikda. Sovg'a yo'q-a hali. Sovg'a yo'q, sovg'a. Sovg'a tanlashga yordam berib yuborishlar kerak faqat. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Bularni ham fikrini bilib bilamiz. Albatta. Bo'ldi, bilaylik. Ey bolalar. Bitta variant bor. Xo'sh, zo'r. Xo'sh, qaranglar. Biz bitta jamoamiz, to'g'rimi? Bir-birimiz uchun hech narsani ayamaymiz. Pul, mol hech narsa rol o'ynamaydi, to'g'rimi? Mana masalan, Sarvar bechora shu chirchiqdan qatnovurib qiynalib ketdi. Shu mash zo'r TV'ni yaqinidan mayli bir 5 xonalimi uy olib bersak. Nima deysiz? Ukamiz ku jigarimiz. Tashashib olib beraveramiz. Yaxshi. Hisoblash 5 xonali 9 ga bo'lsak, bolalar 55 million sandan tushyapti. Yo'q, hech narsa emas. Men o'ylanib qoldim-da hozir. Sarvar bu yoqda, ota-onasi chirchiqda, orada sog'inib bir-birlarini ko'rishadi. To'g'ri. To'g'ri lekin. Qo'shilaman. Uy bo'lmaydi, bo'lmaydi. Boshqa variant qilinglik, nima variant bor? Bolalar, bolalar, umuman qoyil qolmadim sizlarga. Biz jigarimiz-ku, Sarvar jigarimiz-ku, oqibat-ku. Pul nima u? Pul qog'oz-ku, pul. Yo'q, men tushunaman, pulinglar yo'q ekan, unaqa emas-da. Bitta mashina olib beraylik, hech bo'lmasa. Yaxshi variant. Qanaqa mashina olamiz? Ani Malibu olib beraylik, nima qilamiz-ku? Bo'ldi, Malibu ikki hammaga. Tak, 9 ga bo'lsak 25 million so'mdan tushyapti. Bolla, anu, hozir radarlar rosa ko'p, to'g'rimi yo'lda? To'g'ri. Anu jarimasi bor, Sarvarning haydovchilik guvohnomasi bormi, yo'qmi? Endi pravasi ham yo'q uni, yo'q, guvohnomasi yo'q. Ustiga yosh bola bo'lsa, yo'lda tez yurib bir avtohalokat bo'lsa, ukamiz ko'p, biz qayg'urishimiz kerak. To'g'ri. Boshqa variant. Endi menda bitta zo'r variant bor xolos. Biz bitta jamoamiz, to'g'rimi? Biz hech qachon ajralmaymiz. Umuman ham ajrashib ketdik, lekin biz ajrab. Bizda pul, pul rol o'ynamaydi hech kimimizga. Men mana qara, har chorshanba Instagramda prime efirdan Dubayga chipta o'ynayotgandim. Viktorina o'tkazdi. O'shanda Sarvar Mirzalimov aytdi, "Akajon, men ham o'ynay, Dubayga ketay" deb havas qildi. Men aytdim, "Voy, sen o'ynasang haqqoniy bo'lmaydi. Ertaga muxlislar gapiradi" dedi. Kim o'yladim. Hozir qaranglar, yosh hali. Ko'rsin, Dubayga borsin, to'g'rimi? Asal tamom keladi. Dubayga borsin, bir jo'nataylik. Bir kishilik necha puldan tushsa ham bir-bir. Bir kishimi? Bir necha kun, bir haftaga jo'natamiz? 15 kun. Ko'pchiligimiz-ku, 15. 20 qilaylik. 20. Asal aylanib 20 kun hisoblayman. 20 kun, gashinsa hammasi bo'lib, tak, 9 ga bo'lsak 12 milliondan tushyapti. Yo, men 12 millionchi u uncha pul emas biz uchun, u sizlar anaqa noto'g'ri tushunmanglar. Men hozir shundan 12 milliondan berib yuboraman unga. Yana bitta narsasi bor-da, Begona shahar, to'g'rimi? Bitta o'zi hali yosh, chiqmagan chet elga. Borsa, borsa nima bo'ladi? Ota-onasiga qidirishga qancha pul ketadi? Qancha pul ketadi? Dubaychani ham bilmaydi undan. To'g'ri, to'g'ri. Adashib ham qolish, buzilib ham qolish. Buzilib, yo'q, undan ko'ra boshqana. Gap yana pulda emas, men sizlarga aytaman. Pulda emas, bu noto'g'ri tushunmasin. Pul nima? Pul yonib ketadi. Yo'qsa yonib ketadigan narsa. Ha, zo'r variant keldi menga. Student, to'g'rimi? Sarvar o'qiydi oliygohda, talaba. Ha, kelinglar undan ko'ra shu kontrakt pulini bizga yig'ib beringlar, 4 yillik kontrakt. Ho, mana. Yordam bo'ladi. Yordam bo'ladi, to'g'rimi? Zo'r variant. Yordam bo'ladi. 4 yillik kontraktni to'lab beramiz. 4 yilligimi? Ha. Tak, bo'lsa. Magistraturani ham hisoblay, ya'ni. Magistratura 6 yil bo'ladi umumiy. Tak, hisoblasak 7 million so'mdan tushyapti 9 kishiga. Endi te gapdi. Kuchuk birla xotikni qancha qilma tarbiya, it bo'lar, eshak bo'lar, aslo bo'lmas odam. Ey! Mayli, unisi mayli. Mayli, hazirlashdik. Lekin Sarvar bitta narsasini esdan chiqarib qo'yamiz-ku. Ha, grantni o'qiydi-yu, Sarvar. Nima variant bor yana? Menda bor, menda bor, menda. Mana yaqinda Sarvar telefonini buzib qo'ydi, sindirib qo'ydi deb. O'shani o'rniga yangi telefon, ya'ni iPhone 11 olib bersin. Nima deysizlar? Yaxshi, yaxshi. Ikkita kamerali. Oxirgi modelmi? Oxirgi model bo'lsin lekin. Yo'q, yo'q. Biz aristokratlarmiz-ku. Tak, 9 ga bo'lsak 1 million 600 dan tushyapti. Endi
telefon chiqdi, balo chiqdi de, to'g'rimi? Telefon chiqdi, balo chiqdi. Mana hali yosh, ota-onasi bir boshqa yo'lga kirib qolsa telefonni orqali nima bo'ladi keyin? To'g'ri, hayotni qanday boshlaymiz? Kim variant? Qani qani eshitaylik-chi. Mana bitta tort olsak. Ha? Yoniga bitta sok bilan. Ho? Mana shamlari bilan nima deysizlar? Bo'ldi, yaxshi variant. Zo'r variant bo'ldi. Qani hisoblaymiz? 9 kishiga 6000 dan tushyapti. To'q 6000 dami? Endi qaranglar, men bitta narsani o'qidim-da. Ana so'p bor, chiqib so'kam aytdinglar. 100% natural deb qo'ydi-ku, u yolg'on ekan. Ichiga suv qo'shar ekan. Ertak ichib ketsa, kim davolaydi? Bo'lmaydi. Kim davolaydi? Yo'q. So'k olib tashlab, so'k olib tashlasam. Yo'q, to'xta. Shamchalarni ham olib tashlang. Shamlar deb. Yosh bo'laman. Shamlar kerak emas. Shamlar. Bitta to'rtta o'zi qolsa, 9 kishiga tak 2000 dan tushyapti. Endi hozir bolalar men bitta to'rtta ham olaman. Yo'q, bular noto'g'ri tushunib qolishim. To'rtta ham olamiz. Oldik deylik. Ertak sarvamdan narxini ko'radi. 30 ming emasmi? Qarasa, 2000 dan yig'ibdi, past emas. Undan ko'ra umuman yig'maganimiz yaxshi. 2000 dan bu noto'g'ri tushunishi mumkin. Samimiy tilagi bildirmay, ya'ni yetmaydi ish nima, to'g'rimi? So'z, to'g'ri, shirin so'z. To'g'ri, to'g'ri, shirin so'z endi qarasa. Ana o'zi ham kelyapti. Ana, ana kelyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ming bor uzr kech qoldim. Men sani uchun ashula. Sani uchun. Ey, tabriklaymiz. Mana. Ovozi zo'r, ha? Ovozi zo'r, ha? Gap yo'q, qoyil. Ha, nima bo'ldi? Kimni tug'ilgan kuni bugun? Sani tug'ilgan kuning bilan tabriklaymiz. Meni tug'ilgan kunim? Ha, tabriklaymiz. Qanaqa sizga meni tug'ilgan kunim? Men tug'ilgan kunim keyin-ku. Kecha aytding-ku, ertaga men uchun bayram, muhim kun deding. Ha, to'g'ri, muhim kun chunki aristokratlar ko'rsatuvini navbatdagi syomka jarayon, to'g'rimi? Konsertda, to'g'rimi? Bu men uchun juda ham muhim kun, juda ham katta bayram, o'shani aytdim-ku. Ha, men ham o'shani bilib mashina poshinlarni olib keldim. Senga uy olib bermoqchi edim. Mayli, keyingi tug'ilgan kuningga olib beramiz. Yaxshi ham olib qo'ymaymiz. Ha, yaxshi, yaxshi. Bo'lmasam biz 13-sonda boshladik! Yana bir bor assalomu alaykum deb qolamiz studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlar. Bizning bosh homiyimiz Smile T savdo belgisi. Bizning studiyamizga shuncha mana aristokratlar ko'rsatuvini muxlislari tashrif buyurgan va ularga qo'shilgan holda bizni quvontiradigan holat shundaki, bizning ustoz san'atkorlarimiz, estradamizning yorqin yulduzlari ham tashrif buyurishgan. Albatta, hozir sizlarga ularni birma-bir tanishtirib o'tamiz. Demak, bizning birinchi mehmonimiz ustoz san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Mirza Aziza. Ajoyib inson Svetlana esbita qarsakilar. Ham showman, ham boshlovchi, ham aktyor. Bitta qilib aytganda serqirra ijodkor. Ajoyib san'atkorimiz Botir Imomxo'jayev. Demak, davom etamiz. Estradamizning yorqin yulduzi, ajoyib xonanda Masrur Usmonov. Bu insonning qo'shiqlarini yoddan bilamiz va bular uchun surpriz ham tayyorlab qo'yganmiz hamma xonandalarimizga. Surxon guruhi bitta qarsakilar. Estradamizni yorqin yulduzlardan biri bo'lishga ulgurgan yosh ijodkor, ustozoda san'atkor Izzat Shukurov. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Kelayotgan 15-oktyabr barcha tomoshabinlarimizni taklif qilamiz. Do'stlar, bizda kirish bepul, chunki kirish pul degan gaplar qolgani uchun. Albatta, shunday gaplarni eshitib qoldik. Bizda kirish bepul, 15-oktyabr bemalol Zo'r TV'ga kelishingiz mumkin 15:00 da. Navbatdagi sonni tasvirga olamiz. Albatta, faqatgina pasport olib olsanglar bo'ldi, yoningizda. Boshqa hech narsa sizlardan talab qilinmaydi. Agar savollaringiz bo'lsa, mana shu manzilga murojaat qilasizlar. Endi er-xotin urushi, doka-romol qurishi deyishadi. Aynan er-xotin urushsa, orasiga shu er-xotinni yarashtiraman deb orasiga tushgan odam shu kafilligini yoki da mas'uliyatini o'zini bo'yniga olib qo'ygan bo'ladi. Shuning uchun ham er-xotinni orasiga ko'pchilik ham tushavermaydi.
Chunki mas'uliyati katta. Hozir aynan shu mavzuga oid sahna ko'rinishi bizda tayyor. Birinchi sahna ko'rinishiga navbatni beramiz. Marhamat. Ha, Zohid aka. Urushdan oldin biroz qizishib olayapsizmi? Tanamni qizdirib olay studiya kelguncha. Axir qarshimda sendek jag'im mustahkam raqib turibdi-yu. Hatto maktab sinov faoliyati davomida bunaqa jag'ga tush kelmagan bo'lsa kerak. Yo'q. Qancha shug'ullanmang, baribir befoyda. U studiya qurg'ur qayoqda qoldi, shu tezroq kesay-yu, tanam sovib qolyapti. Jang qiziq chiqmaydi. Men senga otangni xizmatkor emasman. Gapingni o'ylab gapir. Tug'ib berganmishlar. Tuqqan faqat sizda, boshqalar tug'magan. Tug'ishga tug'ib qo'yib endi minnat qilyapsiz, ha? Tushmadim. Eshitibsanmi? Men ishxonadaman, meni ko'p bezovta qilma deyapman. Bo'pti, oldimda mijozlarim bor, keyin gaplashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Tushunmadim. Sizlar har doim mana shunaqa o'tirasizlar? Ishga nima aloqasi bor? Tezroq boshlaylik. Yo'q, tushunmadinglar. Men savol-javob qilmasdan bu mojaroni hal qila olmayman. Meni ishim savol-javob. Ha, janob, siz ham shunaqamiz. Alohida-alohida ovqatlanamiz. Hamma o'zini mehmonni o'zi kuzatadi. To'yga kelsak ham alohida-alohida stollarda o'tiramiz. Hattoki alohida-alohida xonalarda uxlaymiz ham. Voy. Shunaqa yashasa bo'ladimi? Xayolimga kelmaganini qarang, tavba qildim. Tushmadim. Ayo, davom eting demoqchi edim, davom eting. Ha. Xullas, bir uyda yashayotgan begonalarimiz. Shuning uchun janob sizga bizni tezroq ajrating. Mana bu insonni ko'zini ko'rishga, turqini ko'rishga boshqa ko'zim yo'q. Sizni ko'rgani ko'zim uchib turibdi-da. Qarang. Bu xotin bilan bir uy tugul, bir shaharda yashagani orqalam. Yo'q. Biroz sabr qiling. Ajrashganimizdan keyin narsalaringizni yig'ib, bu yerdan so'rasiz qishlog'ingizga. Qishlog'ingizga? Ha. Voy, bu shahar otangiznikimi? Yo, otangiz qurib qo'yganmi? Xohlagan joyimda yashayman. Ha, ayniqsa propiskadan chiqarib yuborganimdan keyin. Voy, propiska bilan qo'rqitmoqchi bo'lyapsan. Ha? Tinchlik saqlaylar. Xohlagan odamnikiga borib. Voy, tinchlik saqlaylar. Propiskaga kirib olaman, yashayman. Qani? Tinchlik. Tinchlik saqlaylar. Nima qilding? Ha? Menga juda ham qiziq. Mendagi ahmoq bormi sizdagi odamni uyiga qo'yadigan? Voy, xavotirim, men ko'chada qolmayman. Yo'q, otasicha. Bo'ldi, qilmayin, yo'q. Yo'q. Bas qilinglar. Joylarga o'tiringlar. Hozir bir minut. Alo. G'alatiroq siz ekan. Qayerdaman? Qayerda bo'lardim? Ishdaman. O, ishdaligimni bilib turib nimaga telefon qilaverasam, baraka topkir ishlatgani qo'yasanmi, yo'qmi? A? Voy, jinnimisan, men so'ramayman, uyalaman. Haliga sut olmaysizlarmi? Sut olmaysizlarmi? Aytdim-ku, olishmaydi deb sharmanda qilding odammi? Bo'ldi, boshqa umuman menga telefon qilma. Bilasizmi, o'zichi ahmoq odam uylanadi. To'ppa-to'g'ri. Bilasizmi, aqlli odam nima qiladi? Nima qiladi? Aqlli odam xotinning o'rniga telefon oladi. Va bu telefonni xohlasangiz, xohlagan payt musiqasini qo'yasiz, yoqmasa o'chirib qo'yasiz. Haliga eskirsa, boshqasiga almashtirib yuborasiz yoki sotib yuborasiz. Bu xotinni na almashtirib bo'ladi, na sotib yuborib bo'ladi. Yashi. To'g'ri gapirdingiz. Ya, singlim, siz noto'g'ri tushunmaysiz, ko'nglingizga olmang, sizga emas. Eshitsin, eshitsin. Yo'q, qarang. Menga qarang. Biz ayol kishi saqichga o'xshagan bo'ladi. Nega? Bilasizmi nimaga? Yangiligida shirin bo'ladi. Keyin ha deb chaynaganingizdan keyin mazasi ketib, bemaza bo'lib qoladi. Oxirida va oxirida rezinkaga o'xshab yopishib oladi. Ham.
Ya sila ya. Ya siz gamaz not olmuş. Ormaya basın hiç. Yok. Bilas mı? Ozu uylanış, bir umur düşmanın bilen birge yaşaş diyen gel. Bale, yaşay. Beş teşap koyun. Eğer maylı bir umur düşmanın bilen birge yaşaşka razıman deseyiz, bana bu hüccetçe kol koyun ve hamması bugünden başlayıp oz yaradı. Gel yapalım. Yaşaş. Bugün cüleyen baktığı gün heyecanlanıp getireyim ben. Canım su diye. Oo. Biz bu yerge turmuş kuruş için emez, acıraş için geldik. Aaa. Stop. Keçir asla, ben kurumuş kuruşu marası mıydı boylanmam beni keçir asla. Haleki ben bu kongolak kılıp miyem ayıntı vardı. Hatun, bilas mı? Ozu ayol kişi bana şuna asab egoğu boladı. Bir... Münce menge buna karadı, siz yam hatuniz boyanda bilerdiyiz. Numanı bilerdi. What? Ups. Tanış avaz. Men yoğma, hop, men yoğma. Aha, okey. Assalomu alaykum. Va alaykum. Men siz yana qancha kutishim kerak? Mana buran tagidan chiqasizmi yo? Yaxshimisiz Jamila Farmonovna? Qo'sh, quloqim sizda. Nima bo'lardi xotini bo'lganda? Yo, siz noto'g'ri tushunibsiz. Shu narsa bo'lmasdi. Men shunchaki bularga ish yuzasidan tushuntirish berib turgandim. Ish yuzasidan hammasi. Onasi sizni bir minutga mumkinmi? Boravering. Topgan sudyaning ahvolini. Sen nimaga meni ishxonamda bo'lmoqdigan, buni ustiga mijozlarimni oldida meni tergov qilyapsan? Sen menga ishxonada xo'jayinsan, uy demas. Menga baqirmang, biz qayerdamiz? Ishxonada. Umuman olganda ishxona men uchun o'z uyimday gap. İltimas, beni biraz boş koysayız, bana bu işin halkı olsun, maylı mı? Hop, maylı. Siz etken de bola kalsın. Onda ben sizinle öz izlenem, iş izlenem, boş etemem. Oh, boş etemeysen. Nime ki boş etemeysen ben? Boş etemeysen dedim mi, boş etemeysen? Boş etemeysen. Boş etemeysen. Boş etemeysen dedim, nime ki? Çünkü, ben özüm boşuyum. Mağrur halde boşuyum. İltimos, bizi ajrashtirgandan so'ng bo'shang. Uzr, mana buni ko'rmaysizmi? Miyam ayni tordida. Hammasi qildog'imga keldi. Yetar! Vo? Yetar! Shuncha qildim toqat. Uyda ham, ishxonada ham bir xil ovqat. Nima? Janob sudya. Biz hali shu yerdamiz. Uzr. Esimdan chiqib ketdi. Baraka top qurishimda bir minutga bo'shatib turgan mana bularni ajrashtirib yuboraman, ammo hammasini uyda gaplashamiz. Xo'p, mayli. Unda men mana bu yerda o'tiraman, ishingizni kuzatib o'tiraman. Bemalol kuzating. Haligi shuncha kino ko'rganda ko'rib o'tiring. Mana sizga popcorn. Voy, rahmat. Hozir zo'r bo'ladi. Demak, ishga kirishamiz. Xo'sh. Kim ariza bergan? İkalamız. Tak. Kuyov bola, familiyangiz? Qulmurodov. Qulmurodov. Zohid shunaqami? Shunaqa. Ummondagi emasmi? Hazirlashdim. Hop, kelin bola, sizni ham familiyangiz Qulmurodovami? Afsuski ha, lekin vaqtinchalik deb o'ylayman. Voy, afsuslanmang. Ajrashgandan so'ng boshqa familiyaga o'tib olaverasiz. Qulmurodovami, Tulmurodovami? Mayli, bo'y familiyaga rozimasiz. Bo'lsa bo'ldi. O'chir deyapman. O'zingiz o'chiring. Mana bolg'a bilan o'tiraman. Bas qilinglar. Bu yer sud zali. Tashqariga chiqqandan keyin orani ochib qirasizlar. Bu yerda madaniyat bilan, odob bilan gapirish kerak. Voy, madaniyat bilan mana shu. Sizni oldingizga shu ajrashish uchun keldik-da. Endi tushundim. Meni kechirasizlar, kallam aynib qolyapti. Demak, boshlaymiz. Bir-biringizning go'shtingizni yeyishingiz mumkin, bir-biringizning ustingizdan mag'za vaqdarishingiz mumkin. Qani boshladi? Kim boshlab beradi? Voy. Hozir jash shashtinglar boshqacha edi. Anu bir-biringizni ko'rarga ko'zingizlar, otarga o'qinglar yo'q edi. Nima o'zingizlarcha endi bunaqa so'nayib qoldinglar? Qani, kuyov bola, boshlang. Boshlang. Ana o'zi boshlasin, xoshshayib o'tiribdi-ku. Yo'q, aslo. Gap berkin deb. O'zingizdan bola qolsin. Xoyna-xoy uyda ro'yxat qilib yegansiz, kamchiliklarimni yozib. Ro'yxat? Ha? Voy, buni kamchiliklar o'nta ro'yxatga sig'maydi. Yo'q. Ha, nima yo'q? Sizki butun dunyoga sig'maydi. Jahlingni yop dedim hozir. Nima qilasiz bo'lmasam? Bas qilinglar, bas qilinglar. Men
savolni konkret qo'ydim. Nimaga ajrashishga qaror qildinglar? Kuyov bola, siz gapiring. Oldin ham ajrash haqida o'ylaganmisiz? Faqat bo'g'ib o'ldirish haqida o'ylaganman. Ana, janob sudya ko'ryapsizmi? Buni miyasi har doim shunaqa g'alati ishlagan. To'ydan oldin menga qanaqa va'dalar berganlar? Qanaqa? Boy bo'lamiz, millioner bo'laman. Millioner cho'ntagida bir so'm puli yo'q. Puli bo'lmaganiga yarasha yana uyimga ichki yo'q bo'lib kirib olgan. Men axir bilasizmi, dizayner bo'lmoqchi edim. Bu kishi dizayner bo'larmish. Kiyim dazmollashni o'rganib ol. Sen dazmollagan kiyimlar qo'yliqda g'adir-budir yo'liga o'xshaydi. Sakistada lina qilasanmi, paxtakor stadioniga o'xshatib? Dazmollagan kiyimlarni o'zim dazmollayman, janob sudya. Yo'q. Faras qiling, mana shunday xotin bilan yasharmidingiz? Yo'q. Siz bularga namunali bo'lishni o'rniga olovga benzin sepyapsizmi? Hoy, kiyo bola, sal og'irroq bo'ling. Yuvasiz-da, dazmolam qilasiz. Mana bu kishi ham yuvgan, ham dazmol qilgan. To'g'rimi? Oxir to'yib ketganidan kir mashina berdi. Siz ham bitta bering, qutulasiz. Olib bering. To'g'rimi, janob sudya? Yo'q, lekin to'g'ri. Bu mana bu kir yuvish, dazmol qilish bunaqa mayda-chuyda narsalar ajrashish uchun sabab bo'lmaydi. Muloqotdaroq arziydigan sabab kerak. Yoshlar hayotda o'yinchoq deb o'ylaysizlar. Xohlasam ajrashaman, xohlasam yarashaman deb. Bunda kattaroq sabab bo'lsa, ajrashtirishni o'ylab ko'raman. Sizlarga sabab kerak, to'g'rimi? Ha. Sababdan balshoydan kerak, to'g'rimi? Aytaman. Bormi? Dahshatidan aytaman. Ha? Eshitdim, yoqinglar tishlaysizlar. Qani? Mana anov kuni mazam qochib qoldi. Hop. Nima bo'lganini aytaymi? Yo'q. Mol doktori chaqirdi. Farosatni qarang. Nimaga menga unaqa qaraysiz? Hammolga mol doktori chaqirmay kimni chaqiraman? Ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? Jag'iga tegmaydi yomon xotinga o'xshab. Hali qo'y bor-u, yeb turib maraydi. Bu xotinni deb men kechay kunduz eshay de ishlasam-u, gapirayotgan gapini qarang. To'ppa to'g'ri janob sizga. Bu kishimiz ertalabdan kechgacha qo'yga o'xshab ishlaydi, lekin uyiga kelib molga o'xshab ichadi. Yaralangan cho'chqaga o'xshab yotib olib xurra yotib uxlaydi. Cho'chqaga o'xshab. Ha? Mana bu hayvonga mol doktori chaqirmay kimni chaqiraman janob sizga? To'g'ri qildimmi? Yo, lekin to'g'ri qilgan. Haqiqatan ham mol doktori chaqirib to'g'ri qilgan. Ana. Lekin bu yerga kelib noto'g'ri qilgansizlar. Nega? Chunki men odamlarning ishini ko'raman, hayvonlarning emas. Hop, mana bu arizalar mana. Nimaga ariza yirtyapsiz? Tushuntirish xati mana. Bo'ldi. Ish yopildi. Ketinglar. Ketinglar. Necha marta kelyapmiz? Ajratish shunaqa qiyinmi, dada? Bo'ldi-da endi. Bo'ldi. Dading to'ppa to'g'ri qildi, qizim. Biz ham xuddi shunaqa edik, to'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Agar biz o'sha paytda ajrashib ketganimizda bu qiz tug'ilmagan bo'lardi. Ja, yaxshi bo'lardi-da. Nimadir dedingizmi, kiyo bola? Ayo, ish narsa. Nimadir ish narsa? Xo'p, do'st. Mayli, tur qizim. Uyga boraylik, osh damlab qo'yamiz. Xo'p bo'ladi, zahar bilan. Keyingi safar o'zingiz qilasiz. Xo'p. Mol doktori ham chaqirib qo'yinglar, mazam bo'lmayapti. Xo'p bo'ladi, dadajonisi. Yek qo'lingizni oling, odam podam emas ekansiz. Nimaga? Kecha nima dedingiz? Yordam beraman dedingiz-ku. Sizga yordam bersam, menga kim yordam beradi, kuyov bola? Mani, mayli, uni buni qo'ying. O'zichi oila degan narsa bu muqaddas bo'ladi. Mana shu oilani saqlab qolish uchun faqat 2 yosh emas, hammamiz o'z hissamizni qo'shishimiz kerak. Mana shundagina necha farzandlarni tirik yetim bo'lishini oldini olgan bo'lamiz. Oilangizni asrang, azizlar. O'zicha bilasizmi, kuyov bola? Men ham boshida ichkiyovligimda rosa qiynalganman, lekin sekin-sekin o'rganib ketganman. O'rganish shunaqa bo'ladi, ha?
Azizlar, ana endi keyingi sahna ko'rinishimizga ham o'tsak bo'ladi. Ushbu sahna ko'rinishimizda sizlarga tanish bo'lgan mahallaning faol insoni, o'sha mashhur Fathulla aka hamda uning operatori Qaha gavdalantiriladi. Yana bir narsa aytib o'tishim joizki, mana shu sahna ko'rinishini tayyorlashda biz mashhur asarlardan biri, ya'ni Toshkentga sayohat nomli asar asosida ushbu sahna ko'rinishini tayyorladik. Agar aktyorlarimiz tayyor bo'lgan bo'lsa, biz boshladik. Vay, shonami? Shunga kiraveraymi? Bo'ldi, xo'p. Oho! Qoyil. Zo'r mehmonxona ekan deb bu. Xona xizmatchisi. Kim edi shotga qo'yayman aka? Ha, shotga qo'y. O'sha bir chekaroq qo'y, ha. Ke. Ye! Qaha! Fatxillaki! Ye qalay. Yo'qki qalay. Bashiring qursin sana. Hikkalling qursin sen bashiring. Yo'g'ini etmay, o'ki. Nima uryapsan? Uraman de, sani urushmas, o'ldirib yuborish kerak bo'lsa. Bilasanmi? Qaha, o'zi sani deb, esingda bo'lsa, bir paytlar videoga olib, ani zapallarni ushab yurardi, esingdami? Yo'q, yo'q, bilaman. O'shandagi video ham chiqib ketib qoldi o'shandagi video ham. Xotin ko'rib uyga kirgizmayapti. Mana, mehmonxona sarson bo'lib yuribman sani deb. Bul, patxilaki uzr. Men tashadim operatorligini, okey? Vasi tashadim. Bir kuni bitasin to'yini oldim de, okey? 1.5 soat to'yini olma. Qarasa mana tuplini anaqasi bor edi, nima edi? Karobka stop qo'yma, qayda borishdi. Kallay qursin san, o'zi chim men senga o'sha paytda zo'r tashxis qo'yganman. San bir tinga qimmat operatorsan. Yaxshi, mana shunaqa mehmonxonalarga kelib olib odamlarning xizmatini qilib, xizmatkorlik qilgan bo'lsang yaxshi. Bu bas! Nima deysan? Man! Stewardessaman! Man oyligim 6 million dollar! Oy, qaqa! Qaqasa jinnimisan, san? Ha, kalla ishlaydimisan? O'qimagan? Nima? Jinni! Stewardessa ham mehmonxonada ishlaydimi, ahmoq? Qatti ishlaydi! Kalla qursin! Stewardessa bilasanmi, qatti ishlaydi? O'qimagansan-da bilmaysan, qara! Anaqa qurilishlar bo'ladi-yu, o'shanaqalarni chizadigan odam stewardessa bo'ladi. Jinni. Sen stewardessa emassan, sen bu yerda arxitektor bo'lib ishlayapsan. Yo'q, jinnisan. Adashtirganing yo'q. Arxitektorman? Arxitektor. Arxitektor degani arxi, xizmat, tektor qil degani, xizmatimni qil, xizmatkorsan. Jinni patxil ekan. Okey, hozir narigi xonada Tyson yotibdi. Unga ham o'zim qarayman. Uni ham o'zim man qilaman. Tyson shotdan. Nima bo'lmoqda? Okey, men ketmasam bo'lmaydi. Ishim ko'p. Qo'ymaydi Tyson. Nima deb? Top ber dedi. Top ber. Qani dedi. Men Chilonzor ketdim. Sizga ham kerakmi? Tyson top ber deyaptimi? Ha. Mana qara. Qayerga ketyapsan? A Chilonzorga? Nima kerakmi sizga men? Ye. Qo'ysang-chi, men umuman ishonmayman u Smile T-dan shunaqa chiqadi, unaqa chiqadi. Patxilliki mana Malipi yig'di, uch qoldi. Chilonzorda bittasi Smalti olgan ekan, chintir chiqdi. Men ketdim o'ka olgan. Men qara, Chilonzordan chiqyapti ekan faqat. Menga ham bir blok ol bo'lmasa. Bo'ldi, o'ka. Men qara, borur, bo'pti. Tatqil aka, kuling o'ka. Ya, qo'ysang-chi. Bo'pti, o'ka, ketdim men. Bo'pti, borur. Qoyini, qaqi. Kallay qo'rqursani. Sandan hech qutilmadim ha. Bu nima ekan endi? Set o'chiradiganmikan? O'p, tatqil aka, o'ka. Xizmat birat. Ha? Yo, men chaqirganim yo'q, boraver ishingni qilaver. Taysinga qara, taysinga qara. Bor. Chaqir. Ey! Qaha deganim yo'q-ku, boraver. Bo'ldi, o'k, xo'p. Yaxshi, boraver. Lekin men shu narsaga qiziqdim. Svetni o'chiradiganmi-kine bu? Uxlasam yaxshi bo'lardi, shu. Hop, chiqilaki, brat. Nima gap? Basharing qursin. Bor. Chaqirmayman men seni. Qaha qaravor deyotganim yo'q-ku senga. Aga etolmayotgan bo'lsangiz eting, o'ka. Yetaman. Yanimga o'ka, o'ka ber. Bo'ldi, borur, ishingni qur. Ishingni qur, kam. Sen chaqirayotganim yo'q, men asabimga tegishni boshlamagin. Endi birinchi kuni mehmonxonaga kelishi. Lekin mana shu narsaga qiziqdim. Patxilaki? Ye, brat. Men nervimga tegmay, o'ka. Bu sizga anu boriga barakatli qizil knopka emas, bunda ochsangiz ko'p bergan, o'ka? Men qarayman. Okey. Bu bossiz. Anu, nima deysiz? Men chaqirish kuch bosimi tushunmasiz deymi? Buzib qo'yasiz, okey. Stewardessamisiz, okey? O'zingiz stewardessa, xo'pmi? Men
Ben bilardım, bilardım sana çakırış kereyliğini şu tükmeni basıp. Sen değil mi, beni okuma genge çıkarsa koyuyorsan mı? O zil sen stüverdesi. Ben yakarım, ben svette uçuramayayım ben. Şu svette uçuradığın neresi basa kereydi böyle ben. Ha, svette uçurayım? He, svette uçurayım. Kulama akçım he, yarın geçer. Ben şimdi vakası svette uçurayım, ben cinnim size. Adı da hiç koymuyorsun be biraz. Ne oldu? Ahma, cinni. Bu da iki de joyba gelmeli, ben bitti o zaman. Ya böyle, okey böyle, uçurayım. Tük. O, anne. Böyle. Yakşı damal, kaka, ben okuladım. Böpte. Oy, mehmonxona ish qilib yaxshi bo'lsin sen. Sen xizmat qiladigan mehmonxona. Oh, oh. Oh, oh. Ay! Ay! Wah, wah, wey, wey! Amca! Ay! Ay! Wey, kaka! Wey, kaka! Ay! Wey, ne var? Kırmızı başladı! Kaka! Kaka! Ay! Wey, kaka! Ay, kaka! Kaka! Patrolleke, uklagana bir smoke kiç beytmek was. Wey, kaka, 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 kaka! Orkanın kaşı var, orkanın kaşı. Orkanın kaşı. Duri, duri. Orkanın kaşı. Cinli orkanın kaşı da var mı? Yelken mi? Orkanın kaşı duvar, siz okey. Orka diken de sen o tüşünür mü günde? Duvar diz. Orkanın kaşı. Omaya kara. Bu mihmanların ince dabdabali bu gelmelerini ben bana. Burgerlerin Azrail'den ders oken mi? Pül bilen, avro bilen hem işi yok. Sen gökşap kanın mı içi var, tıkı bile. Okey. Bizi de burger yok. Ne ne? Mane talavat ki, ne mi bu mesem ben be? O klapa, o ki klapa, taşın da ot ki. Klapa? Kanış sen yok. Kanış sen. Vazine var. Ben bu otta ben. Acil olur ki patkalık. Ya ne mis korsasın? Ben yakarım. Bora ben klapa ne yok açsın. Anu aptekim ki kırıp doğru para apke sev memleke mengeyim doğru apke. Bırak beni uykum ki otuz bir apke ne? Ben sanki iş bir roman bari yok al iş bir iş yok meslek mesle bar bar bar. Tezra. Okey bak yine. O anı tur dedi ki apteke ki varayım mı yok ki kızıl apteke ki varayım mı? Kaysa biri yakın olsun şenge bar tezra bola gül kalem ağzı. İyi yakını mı? İyi yakını. Ben sarı apteke. Sarı apteke kırmamasam ahma. Okey bu bizi rüket gelkun ki bana uyuyayım ben. Oy, başını kursun sana. O, boşla bozsam mı sen yana? Bar açık işliydi yani, gekir bu mesela. Kaysi bile gebari? Akı gekir, kadere gelene. Ben akı gebari miyim ben? Ben akı gebari. Akı, cigar geçerler. Kızılı, uzun bete eğlenen. Fayda, ben kızılı gebari. Aynı bak, kızılı da yapayım bu mesela. Akı barış, hacet yok. Ya, aldım da bana. Sen bu. Ewe, cinne. Ben sanki bu. Ben ne kadar sana yetti otkenimi aptekeke kırıp doğru apke Mehmetke sev. Ben kıçını olup kalemem ama sen bomba. Böyle başkalık o kadar. Böyle bas bas. Ben ne kadar? Yak kege. Ya sen yak kege. Bor ket or. Oy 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 oy. Tezra bor ke kaka. Tezra bor. Oy oy oy. Patkılık ki? Borma değil mi? Yok bir tanesi. Ne? Hazır. Borsam. Anu aptekachi, aptekasini bu mesela çok nima qili? Uxlab yotibdi-ya. Bor uxlab ol-ya. Mana qara. Og'zingni ajina chagur. Apteka bo'lgandan keyin eshigini katta qilib 24 soat deb ochib qo'ygandan keyin katta xolingniki deb bo'ladimi apteka? Yo'q, mo bo'ldi, mo bo'ldi. Okay, bu mesela nima qili? Sarig'iga boring. Sarig'iga kir bo'lmasam u uzoq. Voy, sarig'i buzilib ketgan-ku, okay. Bo'ldi, bo'ldi. Sarig'i bor yo'qa. Tezroq bor. Vay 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 ya. Ot ap ketmatti mi? Ot ot. Patkılık ki? Az olu. Bırak. Baya kalın. Bitti nasıl? Bitti nasıl işler çıktı. Kalın okey. Uşu borsam. Uşu anu aptekeke kırsam. Uşu anu aptekeçi bu mesaj okey. Ne bakalım? Uğla bir atı olayım. Ha okey. Başa ne kursan? Aptekeçi. Aptekeni içinde bulmazdan. Nima qassob xonada bo'ladimi jinni? Aptekachi yo aptekada bo'lish kerak. Bor. Agar dorisi bo'lmasa yoki yotib olay uxlab. Dorisi bo'ladi. Bor yo qoldi deb masanga. Bahona qilmay o'lgur, xarbola mugur. Voh voh voh.
Voy, nima qilsam ekan? Voy, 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 qatga, qatga. Qatga qarshis. Voy, voy. Patrilla ke? Ye, qara yo'ki? Sen qursan seni jinnini. Ush, tuvardesi bo'lmay yo'ki. Arxitektorman. Arxitektorligingni ham tupirdim seni. Olib keldingmi dori? Yo'q, qani, o'ke, borsam. O'sha aptekaga kirsam. O'shani aptekachi bo'lsam, o'sha dorisi bo'lsam, o'sha dorini sizga bermasa-chi, o'ke? Beradi. Menga desin beradi, qaga. Bor degin, Batxil akam ketdilar degin, unda mehmonxonamizga degin, men bu burga talab tinchitmayapti ekan degin. Bo'l, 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 o'k, bo'l, bo'l, boshini qursin seni. Batxil aka? Nima? Kuni yo'q, aka. Yo'q, olmayman. Voy, ana bor ekan. Patxil aka? Kuling birat? Yo, nervi tutqiming. Yo, men bitta narsa. O'shanda men yo, yo, o'shanda men o'zi anaqa aptekaga borishim kerak edi-ya. Katta xolaynikiga borib to'rtta tuxum olib kel menga, ha? Aptekaga bormagin. Katta xolaynikiga borib hali dinningni ochib to'rtta tuxum olib kel menga, ha? Dur yoqar! Bul, bul, bul! Dur yoqar dedim ben sana, o'zingni bilmaganlikka solavermasdan! Başarıya qanaqa odam ekan bu jinni! Kelib turib, sanga, sanga duch keldiradimi ya xudoyim meni! Kelib turib! Voy dod, voy dod! Patxil aka? Olib kelmagan bo'lding. Katta xolamnikiga bordim. Tuxum yo'q ekan, banan ham bor ekan, buyuradimi o'ke? Yo, o'ke, pul olib kelardim, tuxum qolmabdi dedi, o'ke, kech qurum. Berchi? Menga qara, menga qara, o, basharang qurg'ur. Agar hozir menga dori bilan kirib kelmasang, dori bilan kirib kelmasang, bo'l, bananni-chi og'zingga tiqib qo'ya qolaman. Bitta narsa so'rasam maylimi? Bitta. Nima, so'ra. Ani borsam, ani aptekachi aptekasi bo'lsam, o'shani ani dorisi bo'lsam, o'sha dorini sizga bersam, ha, o'sha dori aka sizga ta'sir qilmasa-chi aka? Ta'sir qiladi. Ta'sir qiladi dedim, yo'qol. Hozir men sangachi dorisiz kirsang otib o'ldiraman, boshingni chaqib qo'yaman, ahmoq. Mana patrulga olib keldim mana. Ha, keldingmi? Ber, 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 ber. Mana, ber, ber. Oli, ikkita, ikkita. Ko'p yo, kino bo'lib ketadi, ko'p ichmay. Ani Tyson'dan oldim, o'k. Urushganimizda chiqib o'tdi dedi. Tyson'dan oldingmi? Ber, ber, ber. Amerikadan hammasini to'k, hammasini, hammasini ber. Uniki ham qichib o'tgan ekan hozir. Voy. Tyson'niki ham qichib o'tdi ekanmi? Ha. Men xulur ya, brat. Voy, botga kelganlar o'zi qichib tursa kerak-da hammaniki. Bilmadim, brat. Ay, qara. Ha. Bu u nima dori edi o'zi menga gapirgan? Bitta nimagadir qichishim to'xtamayapti, qaha? Hozir ketyapti bu. Qarang. Nima dori? Adin tabletka. Adin tabletka. O, perevod qiling. Ha, perevod qilqin. Если что, заказ qilaman men. Ani tasiga. Etsam urmaysiz, to'g'rimi? Yo, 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 jinnimisan? Ani ana ich ketishga ekan, aka. Hozir men hammasini ichib qo'ydim-ku. Yo'q, aka, bitta gap eshiting, aka. Bir boshga bir o'lim degan. Aka, bugun o'ldingiz nima? Ertaga o'ldingiz nima? Bab o'lib ketasiz. Yo'q, shuni o'zingni. Men seni o'zim o'ldiraman hozir. Ha, o'zim o'ldiraman dedim. Moskva shahri va Moskva oblastidagi hurmatli yurtdoshlar, hujjatlaringizni patentga topshirib, registratsiyangiz bazadan chiqmay patentingizni ololmayotgan bo'lsangiz, bizning Gratsonidagi xodimimiz patentingizni olishga yordam beradi. Bundan tashqari, registratsiya va prodleniya xizmatlari ham bor. Registratsiya podtvrjdeniya bilan beriladi. Bu bilan siz bemalol patentga topshirib olishingiz mumkin. Azizlar, aristokratlar ko'rsatuvida tarbiyaviy ahamiyatga ega sahna ko'rinishlarini namoyish etish ham an-anaga aylanib qoldi desak, mubolag'a bo'lmaydi, to'g'rimi? Bilasizlarmi, hayotdagi haqiqiy baxt bu o'zing sevgan ayol va farzandlaring, ya'ni oilang bilan birgalikda yashash.
Lekin oramizda shunday insonlar ham borki, aynan mana shunday baxtni qadriga yetmaydi va oqibatda baribir pushaymon bo'ladi. Demak, hozirgi sahna ko'rinishimiz aynan mana shu mavzuda. Va sahnamizda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Asalxo'jayeva hamda Aristokratlar jamoasi aktyorlari. Marhamat. Turgandan ko'ra ko'zlaring tuproqqa
Do'stlar, do'stlar biz davom etamiz. Hozir Real Hit Battle. Ko'ramiz Jahongir Xo'jayevni battleda kim yenga oladi. Agar kimdir yengsa Jahongir Xo'jayevni, Smile Tea savdo belgisidan sovg'amiz bor. Ketdi. Mana hozir men 4 ta insonni tanlab olaman do'stlar. Mirzohidjon, Huday Nazarov, Muhammadjon, Nosirov Abduboriy. Uchinchi ishtirokchi kim? Serdar Toshqo'rg'onov. Serdar O'rtach. Niyoz va Behruza. Yaxshi, mana. Yaxshimi, tayyormisiz? Qaysi xonanda repertuaridan? Yulduz, kim qaysi xonanda repertuaridan? Yulduz Usmonova. Kichkintoyimizga qarshi kelar. Yaxshi. Umman. Jasurbek Rahimov. Aha. Ulug'bek Rahimtulayev. Afsonaviy setora guruh. Marhamat, boshladik. Yomg'ir yog'ib, kul bo'ldi yorim, sog'inch to'lib. Ki buni Yulduz Usmonova ham aytdilar, Munisa Rizayevani cover qilib. Bu shu bola har xildan aytsin kichkintoyimiz aka. Imkon. Aldangan qiz, ko'zi to'la chiq yoshga go'zal. Kameraga qarang, balki ko'rib ana yupanib qolar. Zeybo. Qatta sa'zi. Sinchini tayyorlab qo'y bo'salaringdan. Yevey! Uydagilar kelmadimi? Naqlayman dili bemor, mani sevmas u go'zal yo. Bilmadim kimda ko'ngli bor, mani sevmas u go'zal. Rahmat. Borsan hayotimda borsan. Oqbilaga oyim toshkentlik. Tomog'ini marjon nega o'ynamaydi, kulmaydi? Akasini qadrini bilmaydi. Rahmat. Soat yetdi, soat yetdi, bedor kechalar. Aha. Sharafli to'yga keling, do'stlar qadrdonlar. Aha. I love you. Bor. Bor, sen uchun qalqon bor. Bor. Voy, voy, voy. Asal qizligingiz bilamiz, voy, voy, voy. Qayerdaymiz? Rahmat. Saniki, meniki, uniki kimga tushu? Ha? Ana, u rep joyi tushundim. Otajonim, otam meni. Aha. Dona don. Sog'inaman, sog'in. Bor, voy, yengilishmayapti-yu. Bir. Ikki. Ikki yarim. Uch. Bitta sovg'amiz, mana shu kichkintoyimizga, mayli. Smilesi savdo belgisi tomonidan. Tezlashamiz, tezlashamiz. Ishtirokchimizga bildiroz qarshisiga. Mendan xafa bo'lmaysiz, xo'p, mana sizga. Boring endi, joyingizga o'tirib oling. Bir. Ikki. Ikki yarim. Uch. Marhamat. Ha, qarshisiga, yaxshi. Bir. Ikki. Oramijon. Sariravon. Aha. Bir. Ikki. Ikki yarim. Uch. Bitta qarsaklar. Ayrma. Aytolmayman. Bor. Uch bor onangga. Bor. Ayirmagin meni. Bor. Bir. Ikki. Ikki yarim. Uch. Jida gulim, jilbalari. Yomon bo'lyapsan. Yomonsan. Bunchalar ham yomonsan. Yomonsan. Aldashlarga tayyorsan. Yomonsan. Bir. Ona jonim, siz mehribonim. Nima qilib qo'yding? Nimalar qilding? Sevib qoldim shu. Yonib kuydim a, yul qo'ydim a. Nosa. Bara, bere. Ana, o'yling. Yaxshi yarim. Uch bo'ldi. Va! Sizga Smile Tea savdo belgimiz esalik sovg'asi bor. Qo'l bilan qaytaring. Yana tayinlanib kelasiz. Rahmat. Bemalol joy. Keling, kelinglar. Biz Diyorbek, hozir biz improvizatsiya shartiga bersak bo'ladi, do'stlar. Albatta. Improvizatsiya shartida bugun juda ham ajoyib aktyor, ham boshlovchi, ham showmen, serqirra ijodkor Botir Imomxo'jayev. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Sizni ko'rganimizdan xursandman. Endi Botir aka, bizni ko'rsatuvimizda surpriz shartimiz bor, ya'ni improvizatsiya sharti. Bu shartimizga biz aktyorlarimizni, xonandalarimizni taklif etamiz va ularni sahnada improvizatsiyada sinaymiz. Bo'ldi. Endi sizga o'rgatishi keragi yo'q, improvizatsiya so'zidan juda ham yaxshi xabardorsiz. Hozir sahna parda ochiladi. Aktyorlarimiz tayyor. Shart-sharoitdan kelib chiqqan holda rol ijro etib improvizatsiya qilishingiz kerak. Bo'ldi, xo'p. Tayyorsiz-a? Tayyorsizmi? Tayyormiz. Bo'lmasa boshladik, marhamat. İt.
Yaxshi. Ber onaniki. Mashina ko'rsat. Ketdi-yu. Ey. Ya, Imom Xo'jayev. Xush kelibsiz. Yaxshi, esli bola bu. Taniymiz. Tinchlik? Tinchlik emas-da. Tinchlik emas. Siz kecha tunda 23:00 da qayerda edingiz? Uyda? Uyni qayerda edingiz? Ichida? Mana bulardan qaysi birini taniysiz? Munisa Rizayeva. Taniysizmi? Ha? Taniysiz. Siz Munisa Rizayevani uyiga o'g'irlikka tushgansiz. Munisa Rizayeva sizni o'g'irlikda ayblayapti. Xabaringiz bormi? Yo'q. Qachon? Isbotim bor. Isbot? Bor. Siz Munisa Rizayevani bir yildan beri kuzatasiz. Va oxiri o'sha qabih niyatingizga erishib, uni uyini tunadingiz. Menda dalil ashyo bor. Telefoningizdan hakerlar orqali rasmlarini ko'chirib oldik. Marhamat, monitorga qaraymiz. Ye. Izoh talab qilaman, siz to'yda musiqa qo'yasizmi yo? Nimaga kuzatib yurgandingiz Munisa Rizayevani? Bu montajku bu. Bu boshqa to'yda olingan. Mana bu gapingiz chantaj. Bu siz, mayli, keyingisi. Siz nima axranamisiz? Yo, bir kun endi taklif qildim Munis. Konsertga birga borib kelinglar deb, axranasini mazasi yo'q ekan. Shunga borib keldim mana. Ha. Axrana bo'lib. Yaxshi pul beraman dedi. Qarasam boshlovchilikdan axranaligiga ko'proq pul berayotgan ekan, shunga bordim. Ha, yaxshi. Buni amalladingiz. Keyingisi. Xo'sh. Liftdami? Ha, liftda. Obba. Samolyotda ham kuzatib yuribsizmi? Samolyotda anu oyoq kiyim meniki emas-u. Ayol kishining oyog'i-ku. O'g'ri, mahoratini qarang. Meni chalg'itish uchun ayol kishining oyoq kiyimini kiyibdi. Lekin siz Munisa Rizayevani uyidan juda ko'p pul va oltin tilla taqinchoqlarni o'g'irlab qochgansiz. Nimada qochdingiz, so'rasini ayting. Deylik, mashinada. Yolg'on. Men buni isbotlayman. Bu kishi boshqa narsada qochgan, meni chalg'itmoqchi bo'lgan, izlarini o'chirgan. Marhamat, monitor. Ot o'zi keldi buni sutga berib. Bu otdan O'zbekistonda ikkita, bittasi Hosila Rahimada, bittasi sizda. Sizning ustingizdan arz qilib kelganlar bor. Soat 2, ko'chada kelyapman. Kechasi 2. Bir chekada shu shorti mayka sotib o'tirgan ekan. Soat 2. Shorti mayka sotib o'tirgan ekan. Shubhalandim, nima u shorti mayka sotib o'tiribdi? Odam yo'q. To'xtab turing. Ha. Ishonarli bo'lish uchun mana shu nimani aytsa, o'shani qilib berasiz. Qani, qanaqa holatda bo'lgan o'sha ashyoviy dalil rostmi yo yolg'onmi bilib olamiz. Shorti mayka sotib o'tiring. Kelib qolinglar, mana shorti maykalar bor. Shorti mayka sotib o'tirgan ekan. Yoniga bordim. Shu razmeri bormi akangiz dedim. So'ra. Yo'q dedi. Qani, mayli dedim-da, bitta maykalarni ichidan bittasidan tanlab oldim. Shunda ketdim. Ha. Cho'ta shubhali dedim-da, bir chetga borib kuzatdim. Turdi o'rnidan. Bir o'n tarafga qaradi. Keyin chap tarafga qaradi. Sakira orqaga qaradi. O'zim ham nima qilyapti bu dedim. Ha. Keyin asta embalab yurishni boshladi. Qanaqa? Emaklab. Emaklab. O'zim ham hayron bo'ldim. Keyin zirida tarafga qarab yurishni boshladi. Aha. E, bu odam nima uni qilyapti dedim. Bitta uyni yoniga borib, derazasidan o'tmoqchi bo'ldim. E? Qarasa ochilmaydigan ekan. Meni ko'rib qoldi keyin. Ha. Sekin yonimga keldi. O'zim hijolatdaman. Urdimi? Yo, kelishaylik dedi. Kelishaylik. Dedim. Xo'sh. Cho'ntagida bor pulni chiqardi. Faqat jonli chiqardi. Mashinada pul. O'sha paytam qurumsoq edi-da. Ha. Istirganday, mayli kechirardim.
tuhmat. Bo'lmagan gap. Yolg'on bu ham. Yo, mayli, mayli. Bu uy mayli, mayli. O'g'ri ekan, o'zi yo'liga. Mayli, men uyimni o'g'irlagan yo'q-ku. Shu gapingizdan oldin o'g'irlik qildi, harakat qildi dedingiz-ku. O'sha eshikni ochdi, o'sha derazani ochib kirdi. Menda dalil bor. Derazani ochganda kamerani ko'rib qaytib ketib yubordi. Videosini qo'yib bering. Qani? Mana deraza. Ochdiki mana. Turibdi. Kamerani ko'rdi. Kamerani ko'rib duxiga o'tirdi. Va sekin surdi. Ko'rdingmi? Men hammasini bilaman. Mayli, stop. Gapiring. Endi mayli, o'g'irlik o'zi yo'liga. Mayli, ana u kuni akaning yoniga bordim. Mahallamiz boshda turadi. Aka, shu o'g'limi to'y bo'lyapti. Dilfuza Ismoilovani juda yaxshi ko'radi. Ana men Toshkentning zo'r sho'x qiziman degan qo'shiqlari bor. Shu to'yga chaqiraylik dedim. Bo'ldi-ku, gaplashib beraman dedi. Nima qilaylik hozir? Pulingizni olib beraymi? Pulini olib bering. $500 pulni qaytaring. Pul yo'q, voy, qattan. Va hozir qistirgani puli bo'lmadi-yu. Mayli, kechirdim-u, mayli. Bir marta o'xshatib bersin, mayli, roziman. Yana menga yoqadi, yoqadi. Yoqibdi. Mayli, Dilfuza Ismoilovani bitta o'xshatib bersin. Yo'q, uni o'zi bir marta o'xshatganman. Ikkinchi marta ham o'xshatasiz. Ketdim o'ziga. Bir daqiqa, mayli. Bayanlar azizlar, Botir Imomxo'jayev. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat Botir aka. Men shunaqangi bir yomon holatga tushib qoldim. Rostdan bir jinoyat qilganga o'xshab tergov qildinglar. Sizlarga rahmat. Bosh homiyimiz Ismoil T savdo belgisidan ajoyib esdalik sovg'asini sizga beramiz. Mana Botir aka, rahmat kattakon. Rahmat. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Sog' bo'linglar, rahmat hammangizga. Ismoil T. Juda mazali. Qopqoqni oching, sovg'a yutib oling. Qani ko'raylikchi. Maluba. Maluba. I kampir, kampir eshitmasin, Maluda xon degan qiz yutib olgan shekillida. Men bir ikkita yutib oladim. Qani, ko'raychi. Kabolat. Endi bu ham bitta sovg'a. Kondisiyator. Bu ham mana. Qani. Nexiya. Aman. Kim telefon qilyapti? I ha ha. Qizim telefon qilyapti-da, chet elda o'qiydi. Ha, qani. Alo. Alo. Ha, qizim. Assalomu alaykum, dodajon. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Ha, ha, dodajon. Dodajon, qayerdasiz? Sen uydamanmi? Iplos pashchalar talabdashib o'ldirib o'tiribsan. Ha. Shunaqami? Dodajon, bitta muammo chiqib qoldi, yordamingiz kerak. Aha. Xo'p, xullas 2 soatdan keyin menda muhim prezentatsiyam bor. O'sha prezentatsiyani men ko'rsatishim kerak. Konferensiyamda, lekin prezentatsiya meni fleshkamdan o'chib ketibdi. Lekin uni nusxasi meni kompyuterimda bor, noutbukimda uyda bor. O'sha nusxani siz menga email pochtadan yuborishingiz kerak. Alo. Men ya qara qizim, bu gapirayotgan gapingni menga tushunib qilyaptimi? Alo. He, doda. Agar menga yubormasangiz, meni o'qishdan haydab yuborishadi. Men u prezentatsiyani ko'rsatishim kerak. Alo. Ana. Alo. Adashib shekillida, endi boshlash deb o'ylayapti. Alo. Chemekin yana. Uf. E, qizim yana. O, qizim. Doda, ne telefonni qo'yib qo'ydingiz? Men qara, endi qizim tushunmasam nima qilay?
Doda, menga prezentatsiyani yubormasangiz, meni o'qishdan haydab yuborishadi. Shuncha to'lagan kontraktingiz nima bo'ladi, dodajon? Ya, to'g'ri. 4 ta ovoz sotib bergan barakat tiradingiz. Ana, men sizga tushuntiraman, siz men aytgan ishni qilsangiz bo'ldi. Aha, aytdim, qizim. Xo'p, birinchidan stol ustida noutbuk turibdi. O'shani ochish kerak. Ha, ano, dadaya bergan qora patnisga o'xshaganmi? Dodajon, o'sha patnisga o'xshagan narsa noutbuk. O'shani ochish kerak. Ochish kerak, qani? Ha. Hozir mana ovozini ochib qo'yapman. Dinamika deydimi? Mana. Ochdingizmi? Hozir qizim. Menga qara, qizim kulibdan qo'yganmisan, chat qaytdi. Voy, dodajon, ustimdan kulyapsizmi? Qanaqa kalit? E, teskari o'chib olgansiz. Teskari? Mana. Ha, ochildi. Ochildimi? Ha, ochildi. Ha, yaxshi. Endi knopkani bosib yoqish kerak noutbukka. Bu yerda knopkalar ko'p, qizim. To'g'ri knopkalar ko'p. Siz yozuvsiz knopkani toping. Ha, yozuvsiz. Mana uzunchog'i bor ekan. Ana, yonmadi. Yo'y, doda, probel emas. Chap tomonda burchagida dumaloq knopka bor. O'shani bossangiz yonadi, doda. Ha, burchagidami? Ha, bor. İ ana yandı. Shidovse deb mi yandı? Ha, dodajon. Endi sichqonchani ko'ryapsizmi, doda? Sichqonchani, ha? To'xta, tur qizim. Ha, nima bo'ldi? Alo. Bo'ldi. Doda. Qayerga ketdilar? Alo. Alo. Alo, doda. Doda. Alo. Alo. Doda, qayerga ketib qoldingiz? Men xavotir emas, sichqonni o'ldirib tashab keldim. Voy. Doda, nima? Qayerga tashab keldingiz? Ko'chaga otib yubordim, qizim. Voy. Qanaqa qilib hozir kompyuterda ishlaysiz, doda? Ya, endi qizim, uyda sichqonlar ko'payib ketdi-da, nimaga ko'paygan bilmadim. Voy, xudoga shukr, tirik sichqonmi? Ha, tirik sichqon. Yo, doda, noutbukki yonida plastmassali sichqon bor. Plastmassali. Simli dumi ham bor, ha. Ha, bor. Topdingizmi? Ha, topdim. Ha, yaxshi. Endi uni ulash kerak, tiqing. Ulash kerak, qayerga tiqing? Noutbukka? Qayerga? Yonida to'r burchak teshik bor o'shanga. Ha, bor. Xo'p, tiqdim qizim. Tiqdingizmi? Ha, yaxshi. Endi mishkani ishlatish kerak, chunki strelka chiqish kerak. Shuning uchun qo'lingizda o'ynating. Mana qizim. Chiqdimi mishka? Qizim, o'lay agar tushunmadim, hech bola chiqmayapti. Yo, strelka chiqish kerak, doda. Mana aytganingda qo'limda aylantirib o'ynatyapman, qizim. Voy, doda, qo'ying stolga. Ha, stolga qo'yaymi? Ha, qo'ydim mana. Qanaqa tushuntiray. Xo'p, doda, sichqonchani ushlang. Ushadim, qizim. Stolga ishqaling. Mana, strelka chiqdi. Qandoq yaxshi, doda. Endi papkani ochish kerak, shuning uchun rabochiy stolda papka turibdi. Rabochiy stol? Ha, papka turibdi, qizim. Xo'p, turibdimi? Xo'p, endi ichida nima bor ekan papkani? Ichida hozir ochaman, qizim, mana. Ichida fayl bor ekan, qizim. Ha, xo'p, fayl bor. Yaxshi, fayl ichida nima bor ekan? Fayl pustoy. Voy. Doda, qanaqasiga pustoy, man aniq nusxasini tashab ketganman. Yaxshilab qarang, doda. Yo, o'zing aytding, stolni ustida papka turibdi, mana ichida fayl pustoy. Doda, ustimdan kulyapsizmi? Qo'ying o'sha papkangizni. Xo'p, sichqonchani ushlang. Ushadim. Endi burchakka olib boring. Burchakda papka bor, burchakka olib boring. Qizim, obordim. Obordingizmi? Endi bosing, sariq to'r burchak bor. Qaytdi sariq to'r burchak. Ekranda, doda. Qizim, kompyuterim yoqda qoldi. Men mishkani ko'tarib burchakka keldim.
Zoda üstümden kulyapsız mı? Kaydın ortaya. Katta adam değil hakkımı. Keksi adamdı. Ha, geldin. Dode. Ha. İltimos. O şey papkaya kırayım hani. Olayın sıçkan canı. Aldım. Onu indi işkalap, strelkanı burçak kabarın. Tıkayım Ali Cahide. Ha? Uleyme değil ben. Ha, uleş gereği de indi Dode. Ha, bana uladım kızım. Ha, uladınız mı? Yapsın. İndi işkalap, burçak kabarın, burçak da papkaya papka durup da o şengi kırış gerek Dode. Burçak da papka kızım ama yaptı da. Ha, bar, bar. Sarık tor burçak Dode, sarık tor. Ha, ne makalayın? Ha, indi basın. Ana. Hop. Hiç bala çıkmaydı kızım. Hay, kim attı basın? Tez basış gerek. Adam ziyerleştiriyordun kızım. 3-4 madde basıp da sardım. İyi. Ha, bir nema çıktı kızım. Ha, nema çıktı? Ya, udalit kılasız mı? Da ne? Oy. Daha da basayım mı? Yo, Dode, niyetli basın, niyetli basın. Dode, iltimos. Hazır ol, niyetli basın. Evet, kızım, ben yakara miyem aynı vardı. Yani o faksini yönetkenden görece, o kaptırını dastak yakılı cüret var hemen. Dode, imanlı konferansım 2 saatten ki notebookiz 1 haftada geldi Dode. Ya, baktı, miyem aynı etme bu. Buen geldi oldu, ötür yap ben. Baktı. Doktay, buğum geldi mi? Ha. Hay, yakışı vereyim buğumge. Xudo şükür, xudo bor ya. Zor işte. Ben ne vereyim sonra yaptım. Alo. Alo, baba Jon, assalamu alaikum. Aleyküm assalam, kızım. Ha, geldiniz mi çetelden bu? Ha, ama sen beni Instagram'dan atmışsın, sakın varken mi sen, ha kızım? Kelep ben de video kıldım ki, story'ye. Bu can beni Instagram'a kıradığım vaktim yok. Ha. Bu can beni de hız muamma çıkıp kaldı, sizi yardımımız gerek. Hop. Beni konferansiyem var, 2 saatten ki bu yerde prezentasyon kursaşım gerek. Beni prezentasyon bana flashgamdan uçup getirdi. Onun nuskası notebook'ta var. O şey notebook'taki nuskasını menge e-mail poştadan yuvarış gerek. Böyle kızım, hazır. Kolik dalinge çal. Hazır bana. Ana, kızım oy. Gitti. Oy, geldi bu can. Ha. Oy, hudu ağaç göre. Rahmat bu. Kızım, tokta. Bir kol, mini kollardan silkete şaptır menge kızım. Hop. Ben kızım. Ha, bu var. Kola yok, koy hiç mintege çıkmayan mint olmasın. Bo'ldi. Asal 90-60. Nima? Asal 90-60. Asalga 90-60. Ha, bo'pti, xo'p, bujon, bugun follow qilib qo'yaman. Xo'p, rahmat. Xo'p, rahmat. Aling. Iha, kampir bu, qatta bu, buncha mahorat. O'g'lim chetdan iPhone olib keldi, o'rgatib ketdi. Baribdan bilmaydi dedi, menga o'rgatdi-da. Uy, ana pikul keldi, voy qizim. Ya, o'zingni umrimni olmasan, hali yong'oq chaqarim qaniydi. Mana. Alo, Nurmat. Bu enge haberden çilenge olmalı telefonlarını haber menge. menge çilenge olma yok muydu? Şaptalılı giden mi? Bopta. Demek azizler, aristokratlar korsatuva aynen şu yukarı temtte öz nihoyasiga yetdi. Biz bilen icadi hamkorlikda bo'lgan Smilesy savdo belgisiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz va bizning grimyorimiz Sakziana Akramova, sahnaviy liboslar bo'yicha Svetlana S liboslar saloni. Via Major instrumental guruhiga alohida rahmat aytib qolamiz azizlar. Do'stlar, sizlar bilan roppa-rosa bir haftadan so'ng ko'rishamiz. Agar siz jonli tarzda tomosha qilishni istasangiz, tashrif buyuring, kirish bepul. Agar sizda qandaydir savollar tug'ilsa, mana shu manzilga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Aziz tomoshabinlar, agar sizlarda ham mana shunday qiziqarli sahna ko'rinishlari uchun professional ssenariylar bo'lsa, mana shu manzillarga murojaat qiling. Biz sizning ijod namunangizni aristokratlar sahnasiga olib chiqamiz. Hamda sizni moddiy ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlaymiz. Aristokratlar ko'rsatuvini jonli tarzda tomosha qilishni istasangiz, quyidagi manzillarga murojaat qiling.